Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sizlarga navbatdagi 2025-yil, bugun nechinchi sentyabr? 27 sentyabr. So'rilarimizni hammasini narxlarini tanishtirib o'tamiz razmerlari bilan. Shu so'rimizga keladigan bo'lsak, oyoqlari yong'oqdan, razmeri 240 ga 290. Juda ham baquvvat chiqqan. Narxi 4,5 million so'm. Juda ham baquvvat. Olib kelavering kamerani. Bu so'rimiz бесцветный so'ri bo'ladi. Oyoqlari ham yong'oqdan, fasoni quyoshli. Juda ham baquvvat va chiroyli chiqqan. Razmeri 2,5 ga 3 metr. Narxi 4,5 million so'm. Juda ham baquvvat. Kelishtirib beramiz. Доставка larimiz ham mavjud. Navbatdagi so'rilarimiz 210 ga 270, 9 ta odam sig'adi, hamma yo'g'i sosnadan. Bu so'rilarimizni 2 million 300 ming qilib beryapmiz. Bu qisqacha videomiz bo'ladi. Xudo xohlasa, aloqaga chiqsalaring, chiroyli qilib narxlar kelishtirib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.